Surxondaryo viloyati hokimligi tomonidan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning muammolarini bartaraf etish maqsadida har haftaning dushanba kuni viloyat hokimi rahbarligida tadbirkorlar qabuli o'tkaziladi. Tadbirkorlar qabulida ishtirok etish istagini bildirgan ishbilarmonlar tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi Surxondaryo viloyati hududiy vakolatli ofisining quyidagi raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. 55 kodi bilan 451 55 05 55 kodi bilan 452 55 05